Boychechak, otam dalalarga so'z ekkan edi, duo ekkan edi hovuch hovuchlab. Bolalar bo'g'zida qaydan ulg'aydi, chirmovuq tovushlar, ajriq tovushlar. Otam dalalarga so'z ekkan edi. Boychechak, zaminning ilk so'zi, zamharir bir safar qastida, bobolar ne tilda so'zlashur, ne suhbat tuproqning ostida. Tilga kir, nechundir o'shgan, duduqdir ko'nglimning lahchasi, bu bahor, bahor michindan ham, va yoki o'tmishning sharpasi. Tilga kir, ovozim gurullab qaytarmi, tinarmi yomg'irlar, dovullar, boychechak, sovuq qish zahmidan, ayt, omon chiqdimi ovullar. Boychechakni tutdilar, tut yog'ochga ostilar, tilimgohi yuzinga oyog'ini bostilar, qilich bilan chopdilar, baxmal bilan yopdilar, yig'ladilar ortingdan keyin izlab topdilar. Endi bir xushxabar ayt, yoki nozik shivirla, so'zga ozor berganni, kechirmayman, kechirma.